Hoz yo'limdan chiqqan 100 ta odamdan nima telefon ishlatishini so'rayman va hamma Redmi deganlarga 100 mingdan berib chiqaman, ketdi. Redmi ishlatadiganlar bugun omadi keladi. Qani ko'ramiz, necha pulim ketar ekan, oxirida ko'ra olasizlar. Nima telefon qo'lingizda? Redmi. Bo'ldi, qarang, 100 ming sim oling. Birinchi odam o'z sirasi mana 100 ming sim ketdi. Redmi. Redmi. Samsung. Redmi. iPhone 4. Redmi. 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 Samsung. Redmi. Redmi Note 11 Pro. Qani ko'rsatinglar Redmi'ligini. Ko'rsam Redmi'ning dizaynini ko'rasizlarmi, uni chiroyligini? O, siz Redmi ishlatar ekansiz, 100 ming sim yetdingiz. O, siz ham Redmi ishlatar ekansiz. Rahmat kattakon. Redmi. Ko'rsinchi. Telefonimiz oldingizda. Vay, yoningizda bo'lganda hozir telefoningiz 100 ming so'm berardi. Do'stim, sessiyaga kirib ketganda o'shanga berib yuborganman. Shifarga alqat. Vay, 100 ming so'rib oling o'rtog'ingizdan. Redmi. Ko'rsating. Mana. O, gap yo'q. Redmi ishlatgan uchun 100 ming so'm yetdingiz. Yaqinda Redmi Note 13 smartfonlari chiqdi. Buni dizaynini qarang. Bu ekranlar 120 Hz ishlaydi va o'yin o'ynayotganingizda yoki videolar ko'rayotganingizda xuddi ichiga cho'ngib ketgandek ko'rasiz, chunki polni ekran ko'rsatadi. Granitsasi yo'q. Da. Rahmat katta. Iphone. Redmi. Redmi. Xiaomi. Redmi. Redmi. Honor. Redmi. iPhone. Redmi. Redmi. Redmi 11. Redmi mi? Note 11. Redmi. Mana Redmi Note 11. Redmi. Redmi. Aniq Redmi. Bo'ldi, 100 ming so'm yetdingiz. Beyazi. Da. Redmi. Redmi. Samsung. 100 ming so'm bermoqchi edim. Redmi bo'lmaganligi uchun bularga beraman. Mangami? Ha? Siz Redmi ishlatasizmi? Точно emas. Bo'ldi. Redmi 13 Pro yangi chiqqan telefonni batareykasi 5000 mAh. Bu ancha vaqt ketadi. Bo'l tayyor bo'lib turinglar, hozir boramiz. Rahmat. Bunchalik pulim ketib qoladi deb o'ylamadim. 100 tadan 52 ta odamda Redmi. Videoni Redmi ishlatadiganlarga yuborib qo'ying.